Assalomu alaykum hammaga. Mani odam Kamron Fozilov, yoshim 21 da. Web dasturlash sohasida 4 yillik tajribaga egaman va hozirda data o'quv markazida web dasturlash yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarga ta'lim beraman. O'zim haqimda ozgina aytadigan bo'lsam, bu yerda texnologik malakamni aytib o'tadigan bo'lsam, asosan o'zi main stack dasturchi deb aytishadi, lekin umumiy texnologik malaka sifatida HTML, CSS, JavaScript, ya'ni qisqa qilib aytganda JavaScript dasturchiman. Web dasturlash sohasini asosan ikki turga ajratishadi. Frontend va backend. Ko'pchilik bu narsalarni eshitgan bo'lishi mumkin. Aynan frontend nima, backend nima? Keling, qisqacha bu narsa bilan tanishib o'tishga harakat qilamiz. O'zini nomidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu yerda front yozuviga e'tibor beradigan bo'lsak, front bu ko'rinish, tashqi tomonni bildiradi va back yozuviga e'tibor beradigan bo'lsak, bu orqa tomon degan bir ma'noda keladi. Endi buni dasturlashda qanday ma'noga ega ekanligini gaplashib o'tamiz. Mana bu joyga e'tibor beradigan bo'lsanglar, qayiqda bitta bir inson turibdi. Bu user deyiladi, ya'ni o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, foydalanuvchi. Bizani har birimiz foydalanuvchi hisoblanamiz. Frontend degani nima degani? Frontend degani bu biza o'zimizni ko'zimiz bilan ko'ra oladigan narsalarimiz. Ya'ni biz istalgan bir saytga kirishimiz mumkin. O'sha saytga kirgan paytimizda biz foydalanuvchi sifatida uni imkoniyatlarini ko'ramiz. Ya'ni o'sha biz ko'rayotgan narsalarimiz frontend deyiladi va bu narsalarni frontend dasturchi qiladi. Endi backend nima degani? Backend bu shunday narsa, biz saytga kiramiz, lekin biz uni nima deydi? Kodlarini ko'rmaymiz. Ya'ni u qanday amaliyot bajarayotganini ko'rmaymiz. Backend asosiy vazifasi bu logikasi, ya'ni saytimizning logikasini bajarib beradi. Dasturlash sohasida, aynan web dasturlashda loyiha, ya'ni algoritmini ko'rib o'tamiz. Birinchi navbatda dizayn qabul qilinadi, undan keyin frontend qismi va backend qismi, undan keyin natija qabul qilib olinadi. Endi mana shu ketma-ketlik bo'yicha birin-ketin gaplashishni boshlaymiz. O'zi dizayn degan nima degan? Birinchi navbatda siz misol uchun qandaydir bir mijoz sizning oldingizga keladigan bo'lsa, u sizga qandaydir buyurtma beradi. Ya'ni mana shunaqa bir sayt qilishimiz kerak. Misol uchun dorixonani veb-saytini tayyorlashimiz kerak. Xo'p. Dorixonani veb-saytini tayyorlamoqchi bo'lgan paytimizda uni birinchi qilinadigan ishi, ya'ni hali kod yozish jarayoniga tushishdan oldin qilinadigan ishi, biz loyihani qanday dizaynda qilishimiz kerak ekanligini o'ylashimiz kerak. Buni biz mijoz bilan suhbatlashishimiz mumkin yoki o'zimiz bu narsani amalga oshirishimiz mumkin. Endi dizaynni kim qiladi deydigan bo'lsak, buni o'sha veb-saytlarni dizaynlarini tayyorlaydigan alohida bir kasb egasi, ya'ni dizayner bajarib beradi. Odatda O'zbekistonda frontendchi ham bu qismni o'ziga olgan. Misol uchun ba'zi bir frontendchilarimiz dizayn qismini ham o'zlari nima deydi, shu kodga o'tkazish jarayonida qilib ketishadi. Endi birinchi navbatda demak loyihani dizayni tayyorlanadi. Undan keyin o'sha tayyorlangan dizayn kodga o'tkazilishi kerak va buni frontend dasturchi qiladi. Ya'ni biz shunchaki rasm tayyorlaymiz, birinchi holatda faqatgina rasm. Va o'sha rasmni endi biroz jonlantirishimiz kerak. Ya'ni kod ko'rinishiga o'tkazishimiz kerak. Buni demak frontend chiqib beradi ekan. Keyin u frontend qismi tayyorlanganidan keyin endi asosiy saytimizni logika qismi keladi va bu qism backend dasturchi tomonidan tayyorlanadi. Va mana shu qismlar ketma-ketlikda bajarilgandan keyin biz natijaga erishamiz va saytni foydalanish uchun taqdim qilishimiz mumkin. Umumiy frontend nima ekanligi va backend nima ekanligiga chuqurroq kirib borishga harakat qilamiz. Kichkina bir dizayn tayyorlab qo'yganman Google Amaki degan va bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar data learning center degan yozuvni kiritganman, ya'ni qidirish uchun. Mana shu siz ko'zingiz bilan ko'rayotgan narsangiz aslida frontend hisoblanadi. Ya'ni mana bu yerda turgan logotip va mana bu joyda turgan misol uchun ma'lumot kiritishimiz mumkin bo'lgan maydon va biz kiritgan ma'lumotlar, mana shu hamma narsa frontend orqali amalga oshiriladi. Endi biz shunchaki ma'lumotni kiritdik, lekin bu
shunchaki nima bo'lgandan keyin, ya'ni statik fayl hisoblangan sababli nima deydi? Bu bizga hech qanaqa bir narsa ko'rsatib bera olmaydi, shunchaki u ko'rinishni ifodalaydi bo'ldi. Endi keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, endi bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, data learning center deganimdan keyin pastki qismida bir qancha ma'lumotlar chiqishni boshladi. Buni o'zingiz Google'ga qandaydir bir so'rov berayotgan paytingizda ham ko'rishingiz mumkin. Istalgan bir narsani qidirgan paytingizlarda chiqib keladi. Misol uchun data learning center deganimdan keyin bu yerda web dasturlash data learning center, data analysis learning center, keyin machine learning center degan qanaqadir ma'lumotlarni, ya'ni to'g'ri keladigan ma'lumotlarni bizga chiqarib beryapti. Sizda savol bo'lishi mumkin, bu narsalarni qayerdan olyapti? Agarda biz shunchaki saytimizni frontend qismini tayyorlaganimizda bu ma'lumotlarni biz chiqara olmasdik. Lekin backend qismi tayyorlanganidan keyin bu biz qidirayotgan narsamizni bazadan o'zi qidiradi. Ya'ni mana shu ma'lumotga to'g'ri keladigan boshqa bir ma'lumot bormi degan savolni jo'natadi. Va shunaqa tarzda bizga keyin javob keladi. Ya'ni buni backend dasturchi amalga oshiradi. Shu joyida o'zim bir bugun qanaqadir bir kichkina navoq bir dizayn tayyorlashga harakat qildim. Ya'ni data o'quvchilarini qidirish tizimi degan shunaqa bir platformani dizaynini tayyorlab chiqdim va bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ism familiya kiritilgan, keyin bu yerda bitta tugma bor, izlash degan. Mana shu ko'rinishni biz hozir bu rasm holatida, shu sababli bu ya'ni frontend kodga o'tkazilmagan, shunchaki rasm ko'rinishida turibdi. Birinchi navbatda biz buni kodga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin keyingi jarayon biz izlash tugmasini bosganimizda u bizga qandaydir ma'lumot chiqarishi kerak. Ya'ni agarda bazada Fozilov Kamron degan foydalanuvchi, ya'ni datani o'quvchisi mavjud bo'ladigan bo'lsa, o'sha haqidagi ma'lumotlarni bizga bazada olib kelib bizga ko'rsatish kerak bo'ladi. Va mana bu joyda ko'rishimiz mumkin, ya'ni mana izlash tugmasini bosganimdan keyin mana bu joyda ko'rishimiz mumkin, mana men haqimdagi ma'lumotni, ya'ni bazada mavjud bo'lgan inson haqidagi ma'lumotlarni mana bu joyda chiqarib beryapti. Ya'ni salom, bu Kamron va qaysi yo'nalishda o'qiydi? Veb dasturlash yo'nalishida. Keyin yoshi qanchada bo'lishi mumkin, o'shani kiritib qo'yishimiz mumkin yoki boshqa bir ma'lumotlarni kiritib qo'yishimiz mumkin. Va mana shu sizlar ko'rayotgan narsa ham aslida frontend hisoblanadi. Ya'ni ko'rinishni biz frontendda ko'ryapmiz, lekin mana bu kelayotgan ma'lumotlarni biz bazada yoki backendda olishimiz ham mumkin. Mana shu narsalarni biz ifodalashimiz uchun birinchi navbatda frontend kursimizda o'qishimiz kerak. Ya'ni frontend kursini tugallagan inson aynan mana shunday ko'rinishdagi dizaynlarni bemalol o'zi mustaqil tayyorlay oladi. Kun.uz yoki bo'lmasam Daryo.uz. Endi O'zbekistonda trendda turgan, ya'ni juda ko'p foydalanuvchilar kiradigan veb-saytlarni ochmoqchiman. Kun.uz bilan Daryo misol uchun. Va mana bu Daryoni ko'rinishi. Aynan mana shu ko'rinishga keltirish uchun frontend dasturchi ishlaydi. Ya'ni mana logotip bor, menyular bor, yangiliklar chiqib kelyapti mana. Mana shu narsalarni, ya'ni ko'rinishni frontendchi ifodalab beradi. Endi bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, ma'lumotlar ham bor, ya'ni yangiliklar har doim nima qilib turadi? Yangilanib turadi. Misol uchun, so'nggi yangiliklar qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, 19:35 da nima qilgan? Yangi ma'lumot joylangan Kun.uz saytiga. Mana 19:35 da. Agarda biz shunchaki oddiy statik sayt tayyorlaydigan bo'lsa, ya'ni frontendchi sayt tayyorlaydigan bo'lsa, u ma'lumotlarni o'zgartirish imkoniyati mavjud emas. Ya'ni u shunchaki bir marta tayyorlanadi, o'zgarishsiz qoladi. Agar o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, buni kod qismiga o'tib, nima qilishingiz kerak bo'ladi? Tahrirlashingiz kerak bo'ladi. Lekin o'sha frontendimizga backend qo'shganimizdan keyin saytimiz dinamik ko'rinishga o'tadi va endi bu saytimizni doimiy ravishda yangilab borishimiz mumkin, ma'lumot qo'shishimiz mumkin, ma'lumotlarni o'chirishimiz mumkin yoki ma'lumotga o'zgartirish kiritishimiz mumkin va mana shu hamma narsani biz backend orqali amalga oshirishimiz mumkin. Va mana shu Node.js ga asoslangan veb dasturlash kursimizda ham ya'ni frontend qismini ham o'rganamiz va backend qismini ham o'rganamiz va mana shunday Kun.uz'ga o'xshagan yoki Daryo'ga o'xshagan saytlarni bemalol o'zimiz mustaqil ravishda tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa ko'rinishni
bemalol mana shu kursni tugallagan, ya'ni 6 oylik kursimizni tugallagan o'quvchilarimiz amalga oshirishlari mumkin. Aslida bu ko'rinishlar sodda hisoblanadi, ya'ni Kun.uz va Daryo.ni dizayn ko'rinishi. Shu o'rinda to'g'ridan-to'g'ri kursimizda qanday texnologiyalar o'tilishini ham gaplashib o'tamiz. Demak, frontend. Frontend qismimizda biz asosiy 3 texnologiyani o'rganamiz. Bu HTML, CSS va JS, ya'ni JavaScript. Bu texnologiyalar bizaga shu frontend qismimizni ifodalashda yordam beradi va hammasi va mana shu 3 texnologiyadan butun dunyoda foydalanishadi. Chunki veb-saytni tashkil qilish uchun aynan mana shu texnologiyalarni bilishimiz kerak. Shu sababli frontend kursimizda, ya'ni frontend qismida biz sizlar bilan HTML, CSS, JavaScriptni o'rganamiz. Endi bularni o'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, HTML bu yerda hypertext markup language deb yozilgan, ya'ni buni o'zini kengaytmasini aytadigan bo'lsak, keyin CSSimiz cascading style sheet va bu narsa bizaga asosan saytimizni dizayn qismi bilan ishlashda yordam beradi. HTML esa bizaga saytimizni strukturasini tuzishda yordam beradi. JavaScript saytimizni jonlantirishda yordam beradi. Keyingi qism backend. Ya'ni boshida aytib o'tgandim, biz kursni ya'ni 2 qismga ajratgan holatda o'rganamiz dedim. Ya'ni frontend va backend. Backend qismimizda asosiy Node.js'ni o'rganamiz va ma'lumotlar bazasi MongoDB bilan ishlaymiz. Ya'ni bu NoSQL ma'lumotlar bazasi hisoblanadi. Ya'ni strukturalanmagan ma'lumotlar bazasi. Bu o'zi nima deganini biz mana shu kursga kelganimizdan keyin albatta sizlarga batafsil tushuntirib berishga harakat qilaman. Ya'ni Node.js o'zi nima, MongoDB o'zi nima, sizlar bilan batafsil kurs davomida suhbatlashamiz. Endi har bir texnologiyani o'zini bajaradigan vazifasi bor. Ya'ni misol uchun men aytishim mumkin, Node.js hammasidan zo'r yoki PHP hammasidan zo'r yoki Python hammasidan zo'r. O'zi dasturlash tillari ko'p. Ya'ni hammasini men maktab chiqishim mumkin, lekin har birini o'zini ustunlik tomonlari bor. Ya'ni Python qaysidir bir jabhalarda Node.js'dan ustun, a Node.js boshqa bir joylarda nimadan ustun, ya'ni Python'dan ustun. Shu sababli agarda biz dasturlash tilini tanlamoqchi bo'lsak, bitta narsani o'ylashimiz kerak, qanday muammolarni hal qilmoqchimiz. Ana o'shanga qarab keyin dasturlash tilini tanlashimiz mumkin. Agarda bizda shunchaki hali dasturlash sohasiga kirib olish niyati bo'ladigan bo'lsa, unda siz istalgan bir dasturlash tilini o'rganishingiz mumkin. Bu JavaScript bo'ladimi yoki Python bo'ladimi, bu C++ bo'ladimi yoki istalgan dasturlash tilini o'rganishingiz mumkin. Chunki birorta dasturlash tilini biladigan inson ikkinchi bir dasturlash tilini bemalol o'zi mustaqil ravishda o'rganishi mumkin. Chunki har bir dasturlash tilimiz baribir bir-biriga o'xshash bo'ladi. Faqat sintaksis biroz farq qiladi. Ya'ni yozilishi biroz o'zgarishi mumkin, lekin hammasini baribir ildizi bir. Shu sababli siz istalgan dasturlash tilini tanlamang, bemalol boshqa birlarini o'zingiz mustaqil ravishda o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun siz birorta dasturlash tilini o'rganish uchun 5 yoki 6 oy sarflagan bo'lsangiz, endi keyingi dasturlash tilini o'rganish uchun siz 1 oy yoki 2 oy sarflashingiz mumkin. Chunki siz juda bir yangi narsalarni o'rganmaysiz. Oldingi dasturlash tilingizda bor bo'lgan ma'lumotlar bunda ham bo'ladi, faqatgina ba'zi bir narsalarni o'rganishi mumkin. Istalgan bir birorta dasturlash tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizga talab etiladigan asosiy narsalardan biri bu albatta til hisoblanadi. Ya'ni chet tillaridan birortasini bilishingiz kerak va chet tillaridan eng muhimlaridan biri, ya'ni biz shubhasiz aytishimiz mumkin, bu ingliz tili. Sizga maslahat bergan bo'lardim, birorta dasturlash tilini o'rganishni boshlamoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda ingliz tilini o'rganing. Bu nimaga kerak? Biz bu sohani hozir birorta o'quv markazida o'zbek tilida qaysidir bir mentordan o'rganishimiz mumkin. Lekin keyinchalik baribir o'zimiz mustaqil, ya'ni o'quv markazidan chiqqanimizdan keyin baribir o'zimiz mustaqil bo'lamiz. Bunday holatda til bilmaslik bizda juda ham bir ko'p muammolarni keltirib chiqaradi. Chunki siz kod yozish jarayonida juda ham ko'p xatoliklarni qilishingiz mumkin va xatoliklarni javobi internetda bo'ladi. Siz o'sha javobni topishingiz uchun birinchi navbatda uni qidirishni bilishingiz kerak.
Va biz qaysi tilda qidirishimiz kerak? Ingliz tilida. Shu sababli ingliz tilini ja mukammal darajada emas, shunchaki ma'lumot izlash darajasida bilsangiz bo'ldi. Shu sababli men maslahat bergan bo'lardim, istalgan bir insonga dasturlash tilini o'rganmoqchimisiz, birinchi navbatda ingliz tilini o'rganing. Bizani Node.js ga asoslangan veb dasturlash kursimiz 6 oy davom etadi, ya'ni biz boshlang'ich 4 oy mukammal frontendga asoslangan kursni tugatamiz, ya'ni o'zi aslida 3 oy, 4-chi oyimiz baribir JavaScript dasturlash tilini mukammal ravishda o'rgatish bosqichi hisoblanadi 4-chi oyimiz va 5-chi, 6-chi oylarimizni backend uchun ajratganmiz. Kod muharrirlari. Kod muharriri degani o'zi nima degani? Bu ingliz tilida kod editor deyiladi. Kod muharriri bu har bir dasturchini kod yozadigan muhiti hisoblanadi. Ya'ni misol uchun siz dizayner bo'ladigan bo'lsangiz, sizni ishlaydigan programmalaringiz bor. Ya'ni siz Photoshopda ishlashingiz mumkin yoki video montajchi bo'ladigan bo'lsangiz, siz Premiere Pro yoki After Effects degan dasturlarda ishlaysiz. Yoki qanaqadir colorist bo'lishingiz mumkin. Bunda siz DaVinci degan dasturlarda ishlaysiz. Ya'ni har bir soha vakillari, ya'ni IT sohasidagi insonlar o'zini bir maxsus dasturlaridan foydalanadi va biz dasturchi sifatida ham ya'ni o'zimiz foydalanadigan dasturlarimiz mavjud, ya'ni kod yozadigan dasturlarimiz mavjud. Va bu yerda men hozir dunyoda top uruvenda turgan, ya'ni darajasi baland bo'lgan ba'zi bir kod muharrirlarini keltirib o'tganman. Birinchisi Visual Studio Code, ikkinchisi Atom va uchinchisi WebStorm. Bu uchta dastur ham o'zi aslida bir xil vazifa bajaradi, ya'ni bizaga maqsadimiz kod yozish va bular o'sha narsani amalga oshirib beradi, ya'ni bizaga kod yozib beradi. Aniqroq kodni biz yozamiz, bu o'shani vazifasini bajarib beradi. Endi biz Node.js ga asoslangan kursimizda, ya'ni siz mana shu kursga yoziladigan bo'lsangiz, asosan Visual Studio Code dasturi orqali, ya'ni kod muharriri orqali darslarimizni olib boramiz. Qulayroq bo'lganligi sababli va ko'pchilik kompyuterlarimizda bemalol o'rnatilganligi sababli biz Visual Studio Code'dan foydalanamiz. Ya'ni kompyuteringiz juda kuchli bo'lmasa ham, bu dastur orqali bemalol ishlash mumkin. Misol uchun veb dasturlash sohasini boshladim. Endi ko'pchilikda kompyuter bo'lmaydigan bo'lsa, shunaqa savol beradi. Qanaqa kompyuter sotib olsam bo'ladi? Veb dasturlash sohasi juda bir og'ir soha hisoblanmaydi. Ya'ni dasturlari juda ham bir og'ir hisoblanmaydi. Misol uchun bizga bittagina kod muharririni o'zi yetarli. Shu orqali biz bemalol, ya'ni mana shu dastur orqali bemalol istalgan ko'rinishdagi veb-saytlarni tayyorlashimiz mumkin. Maslahat bergan bo'lardim. Siz misol uchun minimal darajadagi kompyuteringiz bo'ladigan bo'lsa ham bemalol veb dasturlash sohasini o'rganishingiz mumkin. Endi yaxshiroq ishlamoqchi bo'lsangiz, ya'ni o'zingiz bir komfort his qilaman desangiz, unda iloji boricha mana shu narxda aytadigan bo'lsak, 5 milliondan yuqori bo'lgan kompyuterni sotib olishingiz mumkin, lekin sizni kompyuteringiz juda kuchli bo'lmasa ham bemalol veb dasturlash sohasini o'rganishingiz mumkin. Qancha daromad ko'rishingiz birinchi navbatda siz qanday buyurtma olishingizga bog'liq. Shu sababli men aytadigan bo'lsam, o'rtacha ko'rinishda aytaman, junior dasturchilar topishi mumkin $400 $600 bo'lgan oralikda daromad topishlari mumkin. Agarda darajangiz sizni oshib boradigan bo'lsa, siz topadigan narx ham, ya'ni pul ham oshib boradi. Ya'ni ko'pchiligimiz bilishimiz mumkin, dasturlashda dasturchilar 3 ta turga bo'linadi, ya'ni junior dasturchilar, middle dasturchilar va senior dasturchilar. Va har biriga alohida pul to'lanadi. Ya'ni junior nisbatan kamroq oladigan bo'lsa, middle dasturchi juniordan nisbatan ko'proq oladi. Misol uchun middle dasturchi $800 $1000 olishi mumkin, senior dasturchimiz $1000 $3000 bo'lgan oralikda, ya'ni O'zbekistonda daromad ko'rishi mumkin. Endi $3000 ham ko'p pul topsa bo'ladi bir oyda. Bu sizni qanchalik darajada bilimli ekanligingizga bog'liq. Ya'ni siz qanchalik darajada ko'p texnologiyani biladigan bo'lsangiz, siz qanchalik darajada, ya'ni mantiqiy fikrlashingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, kuchli bo'ladigan bo'lsangiz, xullas qolganlarga nisbatan ko'proq daromad topasiz. Bu baribir o'zingizga bog'liq bo'lgan jarayon. Python dasturlash tilini o'rganish uchun qancha vaqt ketadi? Birorta dasturlash tilini o'rganish uchun minimal baribir 6 oy vaqt sarflashingiz kerak. Bundan kamroq muddat bo'lishi mumkin. Bu o'zingizga bog'liq jarayon.
normal, o'rtacha qilib aytadigan bo'lsak, 4 oydan 6 oygacha vaqt ketadi. JavaScriptni o'ziga biz mana shu Node.js ga asoslangan veb dasturlashda 2 oy ajratganmiz. Birinchi oyi bu basic qismi bo'ladi, ya'ni boshlang'ich qismi bo'ladi shu dasturlashga kirib olishimiz uchun va yana bir oy advanced qismiga ajratganmiz. Bu qismda nisbatan JavaScript dasturlash tilini kuchliroq o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Umumiy JavaScriptga 2 oy ajratilgan va umumiy kurs davomiyligi 6 oy hisoblanadi. Mana CSS cascading style sheet. Xo'p. CSS asosan bizaga nimada yordam beradi? Saytimizni dizayn ko'rinishini ifodalashda yordam beradi. Misol uchun, agarda biz HTMLdan foydalanib sayt yaratadigan bo'lsak, bu bir oddiy ko'rinishdagi, ya'ni sayt bo'lib qolishi mumkin, chunki HTMLimiz asosan bizaga saytimizni skeletini yasashda yordam beradi. CSSimiz esa unga ko'rinishni ifodalaydi. Ya'ni misol uchun, odam tanasi sifatida bu narsani tushuntirib beradigan bo'lsak, mana shu bizning skeletimiz HTML hisoblanadi. Ya'ni tanamiz strukturasi mana shu skeletlarimiz orqali tuzilgan va CSS nima? CSS mana shu bizning terimizning rangi, ko'zimizning rangi yoki quloqimizning katta yoki kichikligi, bu hamma narsa, misol uchun sochimizning qanaqa ko'rinishda ekanligi hammasini CSS ifodalab beradi va dasturlashda ham xuddi shunday. Ya'ni frontendda CSSimiz mana shu kirgan veb-saytlaringizni nima deydi? Ko'rinishini, ya'ni dizaynini ifodalashda yordam beradi. Ko'pchilikda savol bo'ladi, misol uchun bizda nimaga Instagramga o'xshagan dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud emas yoki Telegramga o'xshagan dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud emas degan. Bunaqa dasturlarni yaratish imkoniyati mavjud va deyarli ko'pchiligimiz bu narsani bemalol qila olamiz. Lekin bu dasturni qilganda endi foyda yo'q. Ya'ni biz misol uchun Instagramga o'xshagan ikkinchi dasturni yaratishimiz bizga qanaqadir foyda olib kela olmaydi va nima deydi? Buni marketing tomonlama ham o'ylab ko'rishimiz kerak. Ya'ni biz Instagramga o'xshash dastur yaratganimizdan keyin uni Instagram darajasigacha olib chiqa olamizmi? Mana shunaqa joylari ham bor. Bunaqa dasturlardan ko'ra odatda o'zbekistonliklar mana qanaqa CRM tizimlar, ya'ni boshqaruv tizimlarini ishlab chiqishga harakat qilishadi. Dasturlash sohasi bu nazariy o'rganiladigan soha hisoblanmaydi. Shu sababli darajangizni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, qolganlarga nisbatan ko'proq amaliyot, ya'ni praktika qilishingiz kerak bo'ladi. Doimiy ravishda praktika. Qanchalik ko'p praktika qiladigan bo'lsangiz, shunchalik ko'p yaxshi bilimga ega bo'lasiz, bilimlaringizni mustahkamlaysiz. Shu sababli o'rganayotgan bilimlaringizni doimiy ravishda amaliyotda qo'llashga harakat qilinglar. Visual Studio Code dasturimizni ochib oldik. Mana shu dastur, bu dasturimiz interfeysi, ekranni kattalashtirib olamiz. Mana. Bu yerda birinchi marta dasturni o'rnatayotganlar uchun qanaqadir ma'lumotlar berib o'tilgan bo'ladi. Ya'ni ketma-ketlik bo'yicha birinchi ravishda qanaqa ko'rinishda ishlamoqchisiz, ya'ni dark rejimda yoki light rejimda yoki high contrast rejimida ishlashingiz mumkin. Endi men sizlarga dark rejimni tavsiya qilaman, chunki bu ko'zimiz uchun foydali. Xo'p, mana shu narsani tanlab olamiz, darkni. Keyin bu qismlarida asosan qaysi dasturlash tilidan foydalanmoqchimiz? Misol uchun bu yerda JavaScript, Python, Java, Markdown, TypeScript va yana bir qancha narsalar keltirib o'tilgan. Biz bu yerdan birortasini tanlashimiz mumkin-da. Misol uchun bizning kursimiz Node.js ga asoslanganligi sababli asosan JavaScript dasturlash tilidan foydalanamiz. Shu sababli mana biz Aslint degan narsani ustanovka qilib olishimiz kerak bo'ladi. Bu extension hisoblanadi, ya'ni qo'shimcha plugin hisoblanadi. O'zi pluginlar nima ekanligi, bular bilan qanday ishlash kerak ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bunda albatta kursimizga yozilishingiz kerak bo'ladi. Va mana shu dasturni mana yuklab oldim. JavaScriptni o'rnatdik, mana bu yerda ptichka paydo bo'ldi. Xo'p. Bu yerga o'tamiz. Tak. O'zi hammasini o'tkazib olmoqchi bo'lsak, mana bu yerda markdown degan narsa bor, o'shani bosamiz. Mana hamma ketma-ketliklardan o'zi avtomatik ravishda o'tib ketdi. Xuddi internetda reklamani o'tkazib o'rganimiz kabi, uni ham o'tkazib boramiz. Tak, welcome qismi turibdi, ya'ni har doim Visual Studio Code sizni mana shunaqa welcome yozuvi bilan kutib oladi. Xo'p, bundan ham chiqib ketamiz. Endi biz to'g'ridan to'g'ri keling, loyiha bilan ishlamoqchi bo'lsak, unda birorta papka hosil qilib, o'sha papkamizni ochib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu joyda mana open folder degan narsa bor. Folder degani bu papka degani, ya'ni birorta papkamizni ochib olishda foydalanamiz.
Tak. Kelinglar mana shu rabochi stolga, ya'ni ish stolimizga yangi bir papka hosil qilib olamiz. Tak, nima deb nomlaymiz? Shunchaki web dasturlash deb nomlaymiz. Va bu faylni ochishni ham turlari bor. Ya'ni biz sichqonchani o'ng tugmasini bosib, mana bu yer joydan открыть с помощью код bosadigan bo'lsa, avtomatik ravishda biz ochib beradi. Visual Studio kodga kiramiz va yana bitta yo'li bor. Mana shu papkamizni olib turib, dasturning ustiga olib keladigan bo'lsak, bizga mana shu papkamizni ochib beradi. Yo'llari ko'p, birortasidan foydalanishingiz mumkin. Okay. Mana ochamiz. Endi buni ochib olganimizni qayerdan bilamiz? Mana bu joyga e'tibor beradigan bo'lsanglar, web dasturlash degan yozuv turibdi va mana shu yozuv paydo bo'ldimi? Demak, biz papkamizni, ya'ni loyihamiz saqlanadigan papkamizni muvaffaqiyatli ravishda qo'shib olgan bo'lamiz. Xo'p, Instagramdagilar agar dasturlash yo'nalishi bo'yicha savollaringiz bo'lsa, bemalol berib borishingiz mumkin. Xo'p. Tak. Google'ga onlayn ishga kirsa bo'ladimi? Google'ga ishga kirish uchun bir qancha testlardan o'tishingiz kerak, ya'ni yo'nalishlardan va onlayn ishlash imkoniyati mavjudmi yo'qmi hozir bilmayman. Okay, necha yil bo'ldi shu sohada ishlab kelyapsiz? Professional ravishda 3 yildan oshdi. Lekin bu sohani o'rganishni 2013 yillardan boshlaganman. Assalomu alaykum. Node.js'ni YouTube platformasi orqali ham o'rganish mumkinmi? Albatta o'rganish mumkin. Faqat YouTube orqali o'rganmoqchi bo'lsangiz, asosiy kurslar ingliz tilida, ya'ni o'zbek tilida ma'lumot topa olmaysiz. Shu sababli ingliz tilida ma'lumot topib o'rganishingiz mumkin. Aka, web dasturlash kurslari necha oy va qancha? Web dasturlash kurslari 6 oyga mo'ljallangan va kurs narxi 650 ming so'm. Va bu narx umumiy O'zbekistondan kelib chiqib aytadigan bo'lsa, ya'ni Toshkentga nisbatan oladigan bo'lsa, 2-3 barobar arzon. Xo'p. Mana ishchi stolimizni ochib oldik. Endi tak. Biz boya aytib o'tganimizdek, frontend yo'nalishida ba'zi bir texnologiyalarni sanab o'tgan edik, ya'ni mana bu joyda tak, mana frontend qismida HTML, CSS va JavaScriptni aytib o'tgan edik va keling mana shu fayllarni hosil qilishga harakat qilib ko'ramiz. Misol uchun o'zi fayl hosil qilamiz deyapmiz. O'zi fayl degani nima degani? Misol uchun siz rasm degan paytingizda nima tushunasiz? Har bir format, har bir faylni o'zining bir formati bor. Ya'ni misol uchun biz shunaqa rasmlarni bilamiz, .png yoki JPEG ko'rinishidagi rasmlar mavjud. Ya'ni mana shu men aytayotgan fayl turlari, ya'ni JPEG, PNG deganlarimiz fayl kengaytmasi deyiladi va mana shu aynan faylni nima ekanligini ifodalab beradi. Misol uchun siz musiqani MP3 orqali bilishingiz mumkin yoki videoni MP4 yoki qanaqadir AV formatlarda, MOV formatlarda ko'rishingiz mumkin. Endi xuddi shunaqa biza HTML bilan ishlamoqchi bo'lsak, HTML'imiz ham fayl hisoblanganligi sababli uni ham kengaytmasi .html bilan tugaydi. Ya'ni misol uchun birorta fayl hosil qilamiz. index.html va mana shunaqa ko'rinishda faylni hosil qilamiz. Mana. Endi welcome qismidan chiqib ketamiz va HTML bu boya aytib o'tganimdek, shunchaki saytimizni strukturasini hosil qilishda yordam beradi, ya'ni skeletini tuzib olishimizda kerak bo'ladi. Bu yerda nima qilamiz? Misol uchun teglardan foydalanishimiz mumkin. Aynan o'zi teglar nima ekanligi bo'yicha biz mana shu web Node.js ga asoslangan web dasturlash kursimiz orqali bilib olishimiz mumkin. Hozir kodlarni yozilish ko'rinishini qanday ekanligini sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Ya'ni qanaqadir bir tasavvur paydo bo'lishi uchun aslida mana shu ma'lumotlarni biz kurs davomida sizga, ya'ni kodlar qanday yozilishi bo'yicha aniq doskada bitta-bitta noldan tushuntirib berishga harakat qilamiz. Misol uchun mana title bo'ladi. Tak. Titlemizga biz ham misol uchun birorta bir matn yozishimiz mumkin. Mening birinchi web
saytim deb yozishimiz mumkin. Kelinglar W dan emas, shu yerda V dan foydalanaylik. Tak. Mening birinchi veb saytim. Faqat keyin body qismi bo'ladi, ya'ni saytimizning tana qismi bo'ladi. Mana bu bosh qismi deb aytadigan bo'lsak, bosh qismiga biz uni ismini berib qo'ydik, ya'ni title qismida mening birinchi veb saytim deb nom berib qo'ydik va body qismimiz bu saytimizning tana qismi hisoblanadi. Endi hozir tana qismiga hech qanaqa ma'lumot kiritmaymiz. Mana shu hosil qilgan faylimizni qanday ochishimiz kerak? Buning uchun mana papkani ochib olamiz va rabochiy stolda ochgan tak web dasturlash degan papkamizning ichiga kiradigan bo'lsak, mana bu yerda mana index degan faylimiz hosil bo'lgan. Biz mana shu faylni ochsak, natijamizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi, ya'ni veb saytimizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hozir biz kamtarona veb sayt tayyorladik. Tak. Открыть с помощью qismidan Google Chrome orqali ochib olaman. Tak, bu qayerda ochildi? Ha, mana. Mening birinchi veb saytim. Oppoq fon. Hali biz hech qanaqa bir ish qilganimiz yo'q, lekin boya mana bu joyda mening birinchi veb saytim deb yozgan edim va mana bu joyga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ya'ni mening birinchi veb saytim degan yozuvni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz saytimizga nom berib oldik. Misol uchun mana Kun.uz saytiga kiradigan bo'lsak, Kun.uzda ham mana shu qismda, ya'ni bu tab deyiladi, ruschada vkladka bo'ladi, ya'ni O'zbekiston va jahon yangiliklari degan yozuvni ko'rishingiz mumkin, ya'ni bu saytni nomi hisoblanadi. Va mana bu qismda ham mana biz mening birinchi veb saytim degan yozuvni ko'ryapmiz. Ya'ni saytimizga nom berib oldik. Endi tana qismi esa mana bu ko'rsatilayotgan ma'lumotlar aynan tana qismimizda yoziladi. Ya'ni biz mening birinchi veb saytim degan mana shu oq maydonga xuddi mana shunday ko'rinishdagi narsalarni ifodalashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa ko'rinishni. Faqat bu ko'rinishni hosil qilish uchun qanaqadir bir soatlar vaqtimiz sarflanadi, lekin biz bemalol kurs tugatganimizdan keyin mana shunday ko'rinishdagi veb saytlarni o'zimiz mustaqil ravishda tayyorlashimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun body qismiga biror bir ma'lumot yozib ko'ramiz. Misol uchun bizada h1 degan tag bor, ya'ni HTMLda asosan kodlar tag deb nomlanadi. H1 ga yozamiz, misol uchun assalomu alaykum deb yozamiz va dasturimizni saqlanib qilamiz. Buning uchun mana new file qismidan save ni tanlashimiz mumkin yoki bo'lmasam qisqa klaviatura orqali Ctrl S tugmalarini birgalikda bosadigan bo'lsak, fayl avtomatik ravishda nima qiladi? Saqlanadi. Endi brauzerimizni ochamiz, yangilaymiz va qaraydigan bo'lsak, mana assalomu alaykum degan yozuvimiz hosil bo'ldi. Ya'ni biz mana bu yerda bu yozuvni yozdik, bu yerda hosil bo'ldi. Endi misol uchun yana bir qanaqadir uzunroq ma'lumotlarni hosil qilishimiz mumkin. Buni P tag orqali amalga oshirishimiz mumkin. Bu paragraf deyiladi va qanaqadir matn yozib olamiz. Misol uchun 50 tacha bo'lsin. View qismidan word wrapni yoqib olamiz. Ya'ni matnlarni biz hozir yon tomonga uzunroq ketib qolganda uni bu yerga chaqirib oldik. Oy, boshqa dasturni ochib oldim menimcha. After effect dedimi? Ochmasidan buni yopib yuboramiz. Xo'p. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir saytda chiqayotgan ma'lumotlar mana bu narsalar bir qanaqadir bir ko'rinishga ega emas, ya'ni chiroyli ko'rinmasligi mumkin. Chunki biz HTML orqali aytib o'tganimdek, shunchaki bir strukturani hosil qilishga harakat qilamiz va biz bunga dizayn beradigan bo'lsak, saytimiz yanada nima deydi? Chiroyli ko'rinishga ega bo'lishni boshlaydi. Misol uchun qanaqadir bir narsa qilishga harakat ko'raylik. Endi tak, bu qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Tak, kamera ochib qoldim. Tak. Yozamiz mishka. Tak. Misol uchun ishlashga harakat qilib ko'ramiz, ya'ni realni biror bir narsa qilib ko'rishga harakat qilib ko'ramiz. Misol uchun birorta saytni tak. Birorta saytni menyusini qilib ko'rsak bo'larmikan, nima qilsak bo'ladi? Mana bu sayt Daryo saytimizni misol uchun menyu ko'rinishini bu olsak ham bo'ladi. Xo'p. Keling, mana shu narsani qilib ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p. Container birorta bir div hosil qilib olamiz. Endi hozir men kod yozaman, faqatgina ko'pchilik bu narsaga tushunmasligi mumkin.
Bu tabiiy holat, chunki hali bu sohada sizda yetarlicha bilim bo'lmasligi mumkin. Shunda ham nima qilamiz? Shunchaki qanday kod yozilishi kerak ekanligini tushunib olamiz, bo'ldi. Va siz kursga yozilganingizdan keyin bemalol nima qilishingiz mumkin bo'ladi, o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu narsalar siz uchun aslida qiyin hisoblanmaydi. Node.js haqida umuman bilmas ekanman. Bu orqali frontend qismi ishlanadimi yoki backend? Backend qismi tayyorlanadi. Hop, container. Tak, ozgina kameradan muammolar kelib chiqdi. Shu sabab hozir qaytadi. Tak. Misol uchun mana shu ko'rinishni bir ifodalashga harakat qilib ko'ramiz. Container qismida yana bitta navbar qismini ochib olamiz. Ishladimi? Xo'p. Navbar qismimizni ochib olamiz va bu yerda nimalarni ifodalashimiz kerak? Tak. Bu yerda uychani rasmi bor ekan, keyin mahalliy, dunyo, texnologiyalar, mana bunaqa bo'limlarimiz ketgan, keyin bu yerda HTC bor, Telegram bor, keyin poisk belgimiz bor ekan. Endi shuni bir sodda ko'rinishda tezroq vaqtni sarflamagan holatda qilishga harakat qilib ko'ramiz. Birinchi navbatda uychani olishimiz kerak. Tak. Qanaqadir narsalar chiqdi ekranga. Bo'ldi. Tak. Okay, normal. Jonli efir bo'lganligi sababli xizmatda kichkina muammolar kelib chiqishi mumkin. Buning uchun uzr so'raymiz. Hozir davom etadi. Iloji boricha kuzatishdan to'xtamang. Bo'ldim. Xo'p. Endi hammasi joyida. Tak, navbar qismimizga kiramiz va birorta bir ro'yxat hosil qilib olishimiz kerak. Buni UL degan tag orqali amalga oshiramiz. Ya'ni tartiblanmagan ro'yxat hosil qilishda aynan mana shu tagdan foydalaniladi. Ya'ni buni kengaytmasini aytadigan bo'lsak, bu unordered list hisoblanadi, ya'ni tartiblanmagan ro'yxat degani. Va buning ichida qiymatlar keltirilgan bo'ladi, ya'ni bular li tegi orqali kiritiladi va bu list item degani. Endi misol uchun mana uychani rasmi bor, biz oldin mana shu uychani olib olishimiz kerak. Nimadan? Daryo saytidan. Shuning uchun mana shu uychani o'zini nima qilib olamiz. Tak. Cholib uychani mana shu manzilini olib qo'yaylik, kompyuterga yuklab olmasdan. Chunki vaqtni tejash maqsadida. Va lin ichida biz a degan tag hosil qilamiz. Bu bizaga manzil hosil qilishda yordam beradi, ya'ni link hosil qilishimizda. Va mana bu joyga biz panjara qo'yib ketamiz, ya'ni hech qanaqa bir joyga o'tib ketmasin, shunchaki link ko'rinishini bizga ko'rsatib tursa bo'ldi. Va bu joyga biz a ni ichida image degan tag orqali, ya'ni linkning ichida endi rasm hosil qilishimiz kerak, chunki mana bu yerda uychani rasmi bor. Mana shu rasmni manzilini kiritib ketamiz, mana daryo home png va mana bu joyga ham biz home deb yozib qo'ysak bo'ladi xalq qismiga. Endi birinchi nimani kiritib oldik, lini kiritib oldik, ya'ni birinchi uychani kiritib oldik. Endi bu yerga mahalliy, dunyo, shularni kiritib olishimiz kerak. Tak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tacha bor ekan. Demak, lidan biz 10 ta ochib olishimiz kerak bo'ladi. Buni ochishni soddaroq yo'llari bor. Misol uchun mmat orqali ochib olishimiz mumkin. Buni ham sizlarga albatta mana shu kursga yozilgan paytinglarda o'rgatamiz. Misol uchun lini, tak, biza 10 ta ochib olishimiz kerak edi. Buni 10 ga ko'paytiramiz. Bu degani mana shu lidan 10 tacha bizaga ochib ber degan ma'noni beradi. Va buning ichida bizaga a degan tagimiz ham bo'lishi kerak. Va a degan tagimizni href orqali qiymati
panjara bo'lishi kerak. Ya'ni tepada yozganini ko'rinishimizda. Va mana shunaqa ko'rinishda biz hosil qilishimiz kerak va mana ko'rib turganingizni ko'rib turganingizda nima deydi? Kodni tezroq yozib oldik. Endi mana shu ketma-ketlik bo'yicha yozamiz. Ya'ni mahalliy dunyo ketma-ketligi bo'yicha. Mahalliy dunyo tak. Texnologiyalar, madaniyat так, авто, спорт, фото, лайфстил, козукорын, менюлар ям көбайып кетти. Козукорын. Так, ахыркысына біз орай, архив. Так, мана берді, козукорын болады. Козукорын, мана мавзуды. Nimalarni kiritib oldik, menyularni kiritib oldik. Mana bu joyda misol uchun URL-ga biz klass berib ketishimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni misol uchun shunchaki hozircha menyu deb qo'yishimiz mumkin. Endi chiroyli nomlashimiz kerak aslida, lekin ya'ni BM degan narsa bor. Bu ham metodologiya deyiladi. Ya'ni klasslarni chiroyli ko'rinishda nomlashimiz kerak aslida. Ya'ni bizadan keyin boshqa bir dasturchi tushunishi uchun yoki o'zimiz bir osonroq ishlashimiz uchun mana shunaqa klasslarga nom bergan paytimizda iloji boricha e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Hozirgi holatda shunchaki nomlab ketamiz, chunki buni test ko'rinishida ishlayapmiz. Tak. Va mana bu joyda keyin RCC va Telegram qismi bor ekan. Buni ham hosil qilib olishimiz kerak. Ya'ni URL-dan keyin hosil qilib olamiz. Tak. Bu nima bo'ladi? Buni ham o'zini bir alohida div ko'rinishida ochib olsak bo'ladi va klass beramiz. Klassga social deb nomlab qo'ysak ham bo'ladi. Va uni ichida nima bor? Bu bilan o'zini ham nimasini olamiz. Rasmlarini olamiz. Buning uchun tak. Yangi oynada ochib olamiz. Mana RCC chiqdi. Va Telegramni o'zini ham mana rasmlarini olamiz. Nimani o'zidan? Daryo'ni o'zidan. Va mana bu joyga imageni hosil qilishimiz kerak. Tak. Uzr. Buni tashlaymiz. Bu nima edi? RCC edi. Keyingisi yana image hosil qilamiz, rasm qo'shib olishimiz kerak. Bu rasmimiz Telegram. Telegramni ham qo'shib olamiz. Va bu yerga Telegram deb yozib qo'yamiz. Mana rasmlarimizni qo'shib oldik. Endi tak. Shu o'rinda nimani ham hosil qilib ketsak bo'ladi, ha? Unchaki ko'rinishni ifodalayapmiz, demak, poiskni ham qo'shib ketsak bo'ladi. Endi poiskni qayerdan topamiz? Tak. Orqa fon ko'rinishida berilgan bo'lsa kerak menimcha ham. Biz shunchaki nima ko'rinishda qo'shib ketsa ham bo'ladi hozir. Rasm ko'rinishida. Tak. Search, ya'ni qidiruv. Xo'p, hosil qilib oldik. Endi qaranglar, mana HTML'da bu narsalarni hosil qilib oldik. Ya'ni struktura, skeletni hosil qilib oldik, lekin bitta narsaga e'tibor beramiz. Mana o'zimizning saytni ochamiz. Qayerda qoldi? Mana mening birinchi veb-saytim boshiga olib kelaman. Yangilasam mana nimadirlar hosil bo'ldi, lekin bu narsani ko'rishimiz mumkin, bu natija aslida biz kutayotgan daryodagi natijaga o'xshamayapti. Ya'ni bunda ko'rinish boshqacha, bizada ko'rinish boshqacha. Chunki ular mana bu ko'rinishni olib kelish uchun CSSdan foydalangan va biz hali CSSdan foydalanganimiz yo'q. Shunchaki biz mana shu jarayonning skeletini yasab oldik. Endi biz qo'shimcha CSS faylimizni ham qo'shishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun style CSS degan fayl hosil qilib olaman. Tak. Va CSS faylimni endi HTML bilan ulab olishim kerak bo'ladi. Ya'ni orada bir ko'prik hosil qilishim kerak bo'ladi va bu ko'prikni men link degan tag orqali hosil qilaman. Va mana bu joyga style CSS degan faylni ulab olaman. Mana, mana shunaqa ko'rinishda. Endi nima qilishim kerak? Endi mana shu style CSSimizga biz kerakli bo'lgan buyruqlarni berishni boshlashimiz kerak. Birinchi navbatda teglarimizda mavjud bo'lgan ba'zi bir kamchiliklarni olib tashlash maqsadida, ya'ni box model tushunchasi bor bizada. Shunchaki hozir terminlarni aytib o'tib ketaman, ko'pchilik bu narsani tushunmasligi mumkin. Boya aytib o'tganimdek, bu ma'lumotlarga ega bo'lish uchun baribir to'liq kursimizga o'qishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Margin 0 qo'y olamiz, padding 0 qo'y olamiz, box sizing, border box qo'y olamiz. Mana shunaqa ko'rinishda CSS reset degan narsamizni yozib olamiz. Bu yerga kerak bo'lsa biz nima qo'ysak ham bo'ladi. Tak, kommentariya hosil qilib ketsak bo'ladi. Kommentariya o'zi nimaga kerak? Kommentariya bizaga nima deydi?
biror bir narsani izohlab ketmoqchi bo'lgan paytimizda kerak bo'ladi. Bu kiritgan kommentariyamiz kod jarayonida ishga tushmaydi, shunchaki bizaga bir ma'lumot berish maqsadida foydalaniladi. Xo'p. Endi hozir ko'ring, mana bunaqa, mana hozir qaranglar, o'zgarishni ko'ramiz. Men shu hali 3 ta narsani kiritganimdan keyin o'zgarish mana bunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Endi ishlashni boshlasak bo'ladi. Birinchi navbatda konteyner qismini yozib olaman. Ya'ni ekranni biroz kichkinaroq qilib olishim kerak. Konteyner width beramiz. Width-ga tag biza qancha bersak bo'ladi? 1400 piksel bersak bo'ladimi? Tag o'zi bu narsa bizga kerakmi? To'liq sahifa ko'rinishida berilgan ekan, nu mayli. Hozircha ko'ramiz, keyin olib tashlasak ham bo'ladi. 0. Avto qiladigan bo'lsa elementlarimiz nisbatan bu yorug'ga kelib qoldi. O'zi aslida bizga konteyner kerak emas ekan. Tag. Kelinglar konteynerni olib tashlaymiz. Hozirgi holat yoki shunchaki width misfoys ko'rinishida turib tursin bu yerda yoki buni izohga olib turamiz. Tak, mana shunaqa ko'rinishda turaversin. Navbar qismida ishlashni boshlaymiz. Navbar. Navbar qismimizda nimalar bor edi? Bor edi. UL bor, menyumiz bor va social qismimiz bor edi. Mana shu joyda biz endi ishlatishimiz kerak bo'ladi. Flex box degan nima bor? Display flex qilamiz va display flex qilganimizdan keyin elementlar mana mana bu elementlar yon tomonga o'tib qoldi. Endi uni justify content degan buyrug'i bor, ya'ni maydon kengligi bo'yicha elementlarni tartiblab olishimiz kerak. Bunga space between beramiz va ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bu elementlar chap tomonda qoldi va mana bu elementlar o'ng tomonga o'tib ketdi. Endi nima qilamiz? Mana bu menyularimizga e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, menyularimiz vertikal holatda turib qolgan, lekin bizaga natija bo'yicha menyularimiz gorizontal holatda turishi kerak. Buni qanday o'zgartiramiz? Buning uchun aynan mana shu biz li-larga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi va li-larga yozamiz. Tak. Menyu bor, tak bu yerda, ya'ni menyuning ichida li-larimiz bor, shunga yozsak bo'ladi. Tak. Display line block. Mana line block deb yozib oldik. Liga beramiz bu buyruqni mana shunaqa ko'rinishda. Endi kelinglar mana shu navbarimizga, ya'ni mana navbarimizga orqa fon berib olaylik, chunki Daryo saytida mana bunaqa ko'rinishdagi fon mavjud. Buni prosmotr kodi orqali mana shu fonni topib olamiz va mana shunaqa rang berilgan ekan, shu rangni kopirovat qilib olamiz va shu rangni bu yerga berishimiz kerak. Background color va mana shu rangni berganimizdan keyin o'zimizning saytimizni ochib qarasak, mana nisbatan yaqinlashishga harakat qilyapmiz. Mana bunaqa ko'rinish bizada hozircha mana bunaqa ko'rinish hosil bo'ldi. Endigi masala, bu yerga yana bitta narsa yozamiz. Align items center, ya'ni elementlarni bir-biriga to'g'rilab olishimiz kerak bo'ladi. Endi bizani uychamiz biroz kattaroq ekan, daryoda bu narsa nisbatan kichikroq bo'lsa kerak. Qancha berilgan? Tak, 20 ga 20. Bizada uychamiz biroz kattaroq ekan. Uychani o'zini tanlab olishimiz uchun tak, mana bu yerda mana image qismida biz klass berib ketsa ham bo'ladi. Tak, home deb qo'yadigan bo'lsak, menyuning ichidagi home'ni chaqirib olsak ham bo'ladi. Na, yoki bo'lmasa ketma-ket ravishda bir-birini ichiga kirib borgan holatda ham chaqirib olishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun menyumizni ichida nima bor? Li bor edi. Li'ni ichida misol uchun home degan klassimiz bor deb yozadigan bo'lsa ham bo'ladi. Hop, bu yerda width-ni biz 20 piksel, height-ni 20 piksel ko'rinishida berib olsak bo'ladi va mana uychamiz nisbatan kichikroq ko'rinishga kelib qoldi. Endigi masala, biz mana bu oraliq masofalarni ochib olishimiz kerak. Buning uchun mana bu navbarimizga ham ozgina bir padding berib olamiz. Padding, tak, bir frame bersa ancha ko'p bo'lib ketar ekan. Tak, 0.5 yoki kelinglar pikselda beramiz, chunki hali nisbatan qiynamay sizlarni. 20 piksel bizada kattaroq. 10 piksel, 10 piksel nisbatan ifodalasa bo'ladi. Tak, 8 pikselni yozadigan bo'lsak, nu bo'ladi. Mana shunaqa ko'rinishda. Endi oraliq masofalarimizni ochib olamiz. Oraliq masofani ochilishi uchun biz li-larga buyruq berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa buyruq berib olamiz.
linim, not, shunaqa buyruqlarimiz bor. Last child, ya'ni oxirgi elementidan tashqari barcha elementlariga margin right beramiz. Misol uchun 15 pikseldan beradigan bo'lsak, oralik masofasini mana bunaqa ochib beradi. Endi mana bu narsalarimizni biz nima qilishimiz kerak? Mana bunaqa ko'rinishga olib kelib olishimiz kerak. Ya'ni bunda daryoda misol uchun oq ko'rinishda va ustiga kelgan paytimizda tagida narsa hosil bo'lyapti. Buni qanday hosil qilamiz? Buning uchun biz mana shu menyu lini ichidagi a larga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi va text decoration none degan buyruqni beramiz. Va qaray degan bo'lsak, tagidagi chiziqni olib tashladik. Endi rangini o'zgartirishimiz kerak. Color FFF. Oq qilib olamiz mana. Mana shunaqa ko'rinishga olib kelib oldik. Tak, chotki. Endi buni nisbatan bu yoqqa olib kelib olishimiz kerak. Boyagi konteyner qismimizni endi yozib olsak bo'ladi. Tak. Konteynerni biz bu yerdan emas. Yoki mana bunaqa qilsa ham bo'lar ekan. Div turibdi. Buni olib tashlaymiz. Aha. Mana bu joydan konteyner hosil qilamiz. Va mana shu ULdan to mana bunaqa joygacha bo'lgan qismni olamiz. Xo'p. Endi konteyner qismimizdan chaqirib bu yerga misol uchun 1400 piksel avto qilsak elementlarimiz mana bunaqa ko'rinishga kelib qoladi. Yoki 1200 piksel qilsak ham bo'lar ekan o'zi. Tak, mana shunaqa ko'rinishda qilib olsak bo'lar ekan. Endigi masala bizada tak, konteyner bo'lgandan keyin navbarimiz bor-da, aytgancha bizlar bu yerga nima berib yubordik? Mana buyruqlarimizni olamiz. Yerga qo'yib olsak, hop, mana bunaqa ko'rinishga kelib qoldi. Okay. Endi nima qilamiz? Endi menyuni o'ziga mana ko'rinishni to'g'rilab oldik. Endigi masala ustiga kelgan paytida mana bu tagidan chiqadigan narsani hosil qilib olishimiz kerak. Keyin daryoda nisbatan oralik masofasi kattaroq ekan. Shu sababli tak, biz marjinni qayerdan bergandik? Mana bu joyda 25 piksel berib ko'raylikchi. U mana oralik masofa nisbatan ochildi. Endi xuddi mana shu element ustiga kelgan paytida hover bo'lishi kerak. Ya'ni aynan biz shu element ustiga kelgan paytimizda uni tagida yozuv hosil bo'lishi kerak edi. Buni underline orqali hosil qilamiz va mana ustiga kelgan paytda endi xuddi daryo kabi mana bizada ham tagida chiziqlarimiz hosil bo'lyapti. Endi oxirgi qism qoldi. Ya'ni mana bu qism. Bu qism bilan ishlashimiz uchun ham yana e'tibor qaratishimiz kerak. Mana social degan nimamiz bor, klass bor. O'shani o'zini chaqirib olishimiz kerak. Hozir endi toza kod yozishga harakat qilmayman, shunchaki sizlarga tushuncha hosil bo'lishi uchun kod yozyapman aslida. Social qismidan mana imageni tanlab olamizda. Xuddi mana bu jarayonda yozib olsak ham bo'ladi. Ya'ni oralik masofasini ochib olishimiz kerak. Mana bunaqa qilib turib, margin right, misol uchun bu yerga bir 15 piksel beradigan bo'lsak, ularni ham mana oralik masofasini ochib olishimiz mumkin. Nima demoqchiman? Ya'ni biz frontend orqali tak, mana shunday ko'rinishdagi dizaynlar qilishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun daryoni o'zini hozir amalga oshirdik, ya'ni bir 10 daqiqa yoki 15 daqiqacha vaqt sarflagan bo'lishimiz mumkin mana shunaqa ko'rinishni ifodalashimiz uchun. Va mana bunday ko'rinishni ifodalashimiz uchun bizada kunlab vaqtlarimiz ketadi, lekin siz mana shu kursni tugatish orqali, ya'ni Node.js ga asoslangan veb dasturlash kursimizni tugatish orqali bemalol mana shunday ko'rinishdagi saytlarni nima deydi, yasashingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlarga nima deydi, kodlarni bir qanday yozilish kerak ekanligi, bu jarayon nimalardan iborat ekanligini ko'rsatib berishga harakat qildim. Asosan chuqurlashtirilgan darslar pullik
ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni maxsus saytlar bor, Udemy yoki Udacity degan saytlarimiz bor. Saytlar bor aniqrog'i. Mana shu saytlar orqali siz birorta bir chuqurlashtirilgan kurslarni sotib olib, o'zingiz mustaqil ravishda o'rganishingiz mumkin va o'zingiz chuqurroq ravishda o'rganishni xohlasangiz, buning uchun albatta birorta o'quv markaziga borishingiz kerak bo'ladi. Node.js backend uchun, React esa frontend uchun. Birorta bir dasturlashtirishni o'rganish uchun bo'yicha aytganimdek 4 yoki 6 oy vaqt ketishi mumkin va qolgan jarayonlar sizni o'zingizga bog'liq. Agarda siz Node.js dasturchi bo'ladigan bo'lsangiz va mana shunaqa kursni tugatganingizdan keyin sizda O'zbekistonda ishlash uchun asosiy hozir 2 bir gigant kompaniyalar vakansiya taklif qilyapti. Ya'ni EPAM kompaniyasi bilan PayMe kompaniyasi asosan Node.js dasturchilarni ko'proq qabul qiladi. Agarda siz shu kursni tugatganingizdan keyin yoki bo'lmasa o'zi Node.js bilan shug'ullanib yurgan bo'lsangiz, mana shu kompaniyalarga bemalol ishga topshirsangiz bo'ladi. HTML va mana fayl strukturamizga e'tibor beradigan bo'lsak, hozir kichkinagina bir loyiha chaqib ko'rdik, lekin kattaroq loyihalar qilish davomida bu yerda fayllarimiz soni juda ham bir ko'payib ketadi. Shu sababli biz sizlar bilan birgalikda aynan nodeydi folder strukturasini ham tartibli ravishda tuzib chiqishni o'rganamiz kurs orqali. Ya'ni qanday qilib o'zi fayllarni hosil qilishimiz kerak, faylni o'zi qayerga hosil qilishimiz kerak, aynan dasturlashda mana shu muhim narsalar hisoblanadi. Chunki misol uchun siz birorta bir kompaniya uchun dastur tuzib berganingizdan keyin ertaga kompaniya o'sha dasturga qanaqadir bir o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsa va u sizga emas boshqa bir dasturchiga murojaat qilmoqchi bo'lsa, siz yozgan dastur ikkinchi bir dasturchi uchun tushunarli bo'lishi kerak. Shu sababli iloji boricha umumiy dasturchilar foydalanadigan uslublardan foydalanishingiz kerak. O'zi eng yaxshi dasturchi kim deb ataladi? Eng yaxshi dasturchi bu boshqa bir insonlar tushunadigan kod yozadigan dasturchi hisoblanadi. Ya'ni kod shu darajada sodda bo'lishi kerak va o'zini vazifasini bajarishi kerak. JavaScript orqali siz saytingizni bir nima deydi, sodda qilib aytganda harakatga keltirishingiz mumkin. Ya'ni u orqali dinamik qismini ham yozsangiz bo'ladi. Shunchaki biz sizning bir nima deydi, foydangizni o'ylagan holatda ushbu onlayn ochiq darslarni tashkillashtirdik. Bizga bundan qandaydir bir foyda aslida mavjud emas. Shunchaki siz qanaqadir ma'lumotga ega bo'lsangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Va kelajakda aynan o'zingizni mana shu soha bilan bog'lamoqchi bo'lsangiz, unda albatta siz hozirdan birorta bir yo'nalishni tanlashingiz kerak bo'ladi. Siz xohlang buni dasturlash markazida o'rganing yoki mustaqil o'rganing, buni o'zingiz hal qilasiz. Biz uchun, jamiyat uchun kuchli bir dasturchilar chiqishi aslida foydali hisoblanadi. Harakat qiling, o'qing, o'rganing va kelajakda o'z kasbining yaxshi bir mutaxassisi bo'ling. Balki birga qandaydir bir qaysidir bir kompaniyalarda ishlashimiz mumkin, tajriba orttirishimiz mumkin. Sog' bo'linglar, rahmat hammaga.